Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Mana bu Sanek metan. Shu metanni ro'parasida mana Volidam degan to'yxona ochilyapti. Mana shu to'yxonamizda zarinka pardalaridan nasib bo'lsa taxlab, chiroyligina qilib qo'yib berdik. Kimda mana shunday sifatli pardalar kerak bo'lsa, aloqada chiqasizlar. To'yxonaga bu kirib kelish, kirib kelganingizda atmosfera общем удар. Mana bu narsa juda juda va juda go'zal. Alohida tema bunga. Kirganingizdan shu aytganimizdek mana zarin pardalari birinchi etajga ham, ikkinchi etajga ham qilib bergan biza. Bu to'yxonamiz 1200 kishiga moslashgan ekan. Kimda mana shunday sifatli pardalar, to'yxonalar kerak bo'lsa, pastda raqam qoldiraman, aloqaga chiqasizlar. 99lik 318 70 70.